inson hayot yashar ekan, eng boyligi salomatdir. Lek dunyoda inson umri g'animatdir, omonatdir. Banda uchun katta boylik bir-biriga sadoqatdir. O'tgan har bir fursatlari g'animatdir, omonatdir. Ota-ona buyuk ne'mat, oq bo'lmoqlik xiyonatdir. Ota-ona farzandiga g'animatdir, omonatdir. Barcha uchun farzand aziz, ulg'aytirish qanoatdir. Solih etib tarbiyalash g'animatdir, omonatdir. Boshga kelsa g'am tashvishlar, bu insonga sinoatdir. Sinovlarga sabr qilmoq g'animatdir, omonatdir. Do'st sha'nini saqlamoqlik mard jasurlik diyonatdir. Alloh uchun do'st tutinish g'animatdir, omonatdir. Hamma ketar, hech kim qolmas, sur chalinsa qiyomatdir. Bir-biriga hamma mehmon g'animatdir, omonatdir. Birodarlar, iymonlashing, didor shirin g'animatdir. Inson asli bir-biriga g'animatdir, omonatdir. Doniyorbek Raimjonov ijodidan.